75 mi ekan? Qanday? Qo'ying. Sevatdan? Yo'q, anoni 50 hisoblamaganda, u 55 hisoblagan. Qanga boru? Qoshiq, vilka, adin qo'yadigan shkaf ichiga tiqib berdim. Shunaqa bormi? Mana. 18 ming. Sitkaligi yo'qmi? Yo'q, alohida-alohidan sitkaligi bo'lmaydi, shuna tayyibik bo'ladi. 18, 22 ming, 25 ming. To'g'ri sitka bor, bunaqa. Bunaqa yo'q, bas sitka bor. Ajralmagan, ha? Ajralmagan. Yo, u sitkalar ajralmaydi. Shunday yoppa tushadi. Beraymi? Bitta ko'rib, o'zingiz nima bo'lamiz? Yo'q. Ushka bizdan qottada, qottasi bor, eng qottasi. Shuna qoshiqchalari, qoshiq, pichoq, vilka. Ha, aralashmaydi. Kichina qoshiqcha o'sha kachodiki, kattasi yog'li bari. Boshqachasi yo'q, faqat shunaqangi bor. Sitkali bo'lmaydi bular, hammasi nimagaki g'aladon ichidayu, shunaqa butun bo'ladi. Hamma sitka men ulardan bular. To'g'rilari, qoshiqlar sitka bilan. Sotamizda ko'p yildan buyon, lekin sitka sotganimiz yo'q. Osiz kamentar beramiz. Necha pul beramiz mana kattaroq. 25 ga 23 ming beramiz. 21 ming o'sha eng kattasiga bo'ldi. Mana kattasi. Borada iskirib qoptida o'sha shunaqangi deganda yaxshi bo'lardi. Qalanlar pishirgichlaringiz nechta bo'ladi? Qoptasi 45 ming. Qarib kimlar bor? Ko'rinasiz qanchada? 250 turdi ana shular. Hammasi turdi. Mana 250 turdi ana. Qancha mana? 220.